Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim kıssalarından ibretler dersinden bugün 6. Ağustos sanamız 2019 yıl. Şuayb aleyhisselam kıssalarından alınırken ibretler mavzusu devam etti. 375. bahske tuhta gendik. Şuayb aleyhisselamın kavmi o kişinin qishloqdan chiqarib yuborishlikni tahdid qila boshlagan. U kishi esa ularga shunda javob qildilar. Bu tahdid hamma payg'ambarlarga bo'lgan tahdid. Ya'ni quvvoramiz sizlarni chiqarib olamiz, hayda olamiz degan narsa. Alloh taolo oyatda aytadi: "Va qolal ladina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina." فَأَوْحَى إِلَيْهِمْ رَبُّهُمْ لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ وَاسْتَفْتَحُوا وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ مِنْ وَرَائِهِ جَهَنَّمُ وَيُسْقَى مِنْ مَاءٍ صَدِيدٍ. Hamma payg'ambarlar va hamma payg'ambarlarga ergashgan da'vatchilarni siyrati ekanligiga ishora qilib Alloh aytadiki, kofir bo'lganlar rasullarga aytardi: biz batahqiq qasamki sizlarni yerimizdan chiqarib yuboramiz. Yo millatimizga qaytinglar yaxshilikcha deyishardi. Ya'ni kufrga. Shunda Alloh payg'ambarlarga vahiy qilardiki, robbilari ularga vahiy qilardi. Shu joyini qarang. Alloh vahiy qilardi demayapti oyatda. Robbilari payg'ambarlarga vahiy qilardi. Bunda Alloh payg'ambarlarga va payg'ambarlarga ergashgan ulamolar, da'vatchilarga ishora qilyaptiki, odamlar ularni haydavoraman, quvvoraman, yo'q qilvoraman deb tahdid qilsa, sen o'zingni ko'chada qolgan odam deb o'ylama. Seni rioyangni qiladigan, tarbiyangni qiladigan, ishlaringni tavalli qiladigan Robbing bor. Agar da'vat uchun chiqarilsang, qarovsiz qolib ketmaysan. Robbing bor. Ya'ni tarbiya kunandang bor. Shuning uchun ham Alloh qavmlar payg'ambarlarga quvib chiqaramiz degandan keyin Alloh ularga, ya'ni payg'ambarlarga vahiy qilardi demayapti. Robbilari ularga vahiy qilardi deyapti. Robbilari ularga vahiy qilardiki, Alloh g'ofil emas, payg'ambarlar bu chorasi qolib ketayotganidan. Lanuhlikanna zolimin dedi Alloh. Biz zolimlar undan avval o'z halok qilib qo'yamiz. Ya'ni qo'rqmanglar sizlar. Haydaymiz, quvamiz degan gapidan. Undan avval biz ularni o'z halok qilib qo'yamiz. Va nafaqat ularni halok qilamiz. Vala uskinannakumul ardo min ba'dihim dedi. Hali ulardan keyin, halok qilgandan keyin ularni yerlarida sizlarni biz yashatamiz hali. Sizlarga beramiz maskan qilib ularni joyini. Faqat buning sharti mana shu: kim mening maqomimdan qo'rqsa dedi Alloh. Demak, Allohdan qo'rqib taqvo qilsa inson inshaalloh bu kofirlarning nayrangiga zarar qilmaydi. Va xofa va'id, kim meni tahdidimdan qo'rqsa, ana shuni men o'rinbosar qilaman degan. Ana shunda payg'ambarlar istiftah qilardi. Ya'ni kofirlar buldi qil deb oxirgi darajaga borgandan keyin da'vat qilaverdi, qilaverdi, qilaverdi payg'ambarlar, hech kofirlarga foyda qilmay, hatto ular shu darajada jig'ibiron bo'la boshladiki, seni hozir yo'q qilamiz, quvib chiqaramiz degan darajaga borsa, payg'ambarlar istiftah qilardi. Da'vatchilar ham bu narsani qilish kerak. İstiftah degani endi oramizni ochiq qilmasang bo'lmaydi ey Alloh degani. Mana da'vat qilasiz, da'vat qilasiz. Da'vatchi payg'ambarlardan biri bo'lish kerak. Bir marta da'vat qilib oxiri birdaniga Alloh bularni o'zining yerga yetkiz deb duoibat qilib yubormaydi. Payg'ambarlar ham birdaniga bunday duoibat qilib yubormagan. Shu darajaga borlardiki, bo'ldi qil deb ovozini eshitgisi kelmasdan payg'ambarlarni kofirlar o'ldiramiz, suyamiz, quvib chiqaramiz degan darajaga borsa, keyin payg'ambarlar istiftoh qilardi. Da'vatchi ham xuddi shunday qilish kerak. Hech umid qolmaganda xalqdan, da'vat qilinayotgan odamlardan keyin istiftoh qilish kerak. Istiftoh degani: "Robbana iftah baynana va bayna qawmina bil fathi va anta khayrul fatihin." Yoki bil haqqi anta khayrul fatihin. Allohim, biz bilan qavmimiz o'rtasini ajrim qilmasang bo'lmaydi endi. Bular umuman foyda bermaydi ekan gap bularga va umuman bular bizga da'vatga qo'yib bermaydi ekan. O'zing endi oramizni ochiq qilmasang, yo'limizni ochmasang bo'lmaydi. Sen ochuvchilarning yaxshisi dursan deb payg'ambarlar istiftoh qiladi.
Agar payg'ambar istiftoh qilsa, Alloh aytayaptiki, "Vastaftahu va xoba kullu jabbarin anid" deb. Payg'ambarlar istiftoh qilsa, orani ochiq qil desa, hamma zo'ravot xor bo'lardi deb. Ortidan bo'lsa jahannam kutardi. Dunyoda azob, orqada bo'lsa jahannam kutardi. Muhim bu oyatni bu yerda zikr qilinishligidan mana bu yerda Shuayb alayhissalom ham shunday qiladilar. Quvib chiqaraman deganda qavm o'kishini oxiri istiftoh qiladilar. Alloh taolo aytadi mana قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لا تعودن في ملتنا شعيب قومدان كافر بوغان كاتالار айтдики эй Шуайб сени ва сен билан бу ерда имон келтирганларни биз шаҳримиздан қувиб чиқарамиз ё миллатимизга қайтинглар деди قال اولو كنا كارهين Шуайб алайҳиссалом шундай деб тўхтамаяпти даъватдан қаранг шунинг учун у кишини айтдики хатибул анбия дейлар Anbiyolarning xutbachisi, ma'ruzachisi. Ya'ni gapdon, juda ham gapdon bo'lganlar. Har bir gapga bir gap topib bergan. Ana bu hozir qaraydi ana qissatlarni. Qo'yib chiqaramiz desa, shunda ham gapdan qolmaganlar. Avvalo kunda karihin deyaptilar. Biz yoqtirmasak ham qaytaveraylikmi sizlarda dinlaringga. Ya'ni bu tagida shunday gap borki, ustidan kulish bor ulardi. Ya'ni qanday din ekanki sizlarda dinlaring majburlab bo'lsa ham bir odamni dinlaringni olib o'tirishlarga kerak bo'lsa. Masalan bizni dinimiz islom shunaqa dinki majburlab birovni biz dinda olib o'tirmaymiz. Laikroh fitdin dedi Alloh. Dinda majburlash yo'q. Kofir bo'lmoqchi bo'lsa, o'ldiramiz kofir bo'lgan deyiladi. Majburlab o'ltirmaymiz. Ya'ni munofiq qilib olib o'tirmaymiz, qo'rqitib. Munofiq kerak emas bizga. Endi Shuayb alayhissalom hozir ularni majburlab diniga kirgizmoqchi bo'layotganliklarida go'yoki bir istihzo qilyaptilar-da ularni. Kulyaptilar ushlardan. Yani qanaqa dinki sizlarni dinlaring sizlarga nima kerak bir odam yoqtirmay sizlarga diniga kirib o'tirsa dinlaringga yomon ko'rib nafratlanib seni dinini tursam men nima foydasi bor senga unaqangi diningga o'tganligimdan yani qalbimga baribir hukmron bo'lmaysan-ku ana bu ularga bir ustidan kulishdi demang qod iftarayna alallohi kadiban in udna fi millatikum ba'da idnajallohu min hadidlar biz Allohga tuhmat qilgan bo'lamiz Agar sizlarning millatlaringa qaytsak, Alloh bizga undan najot bergandan keyin. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha. Sizlarning bu millatlaringa qaytish bizga mumkin ham emas, kufrga qaytish qanday qilib mumkin bo'ladi? Illo magar Alloh xohlamasa Robbimiz. Robbimiz chunki hamma narsani ilmini qamrab turibdi. Ana bu narsani qarang. Bu ham Ibrohim alayhisalomning siyratida o'tgandik. Ismoil alayhisalomning ham siyratida o'tgandik. Ya'ni qaytmayman kufrga deb turib, lekin shunda ham magar Alloh xohlasa deb qo'yardilar. Tavhidda ham g'ururga ketmasligi uchun. Aytdiku bu qondan qonga o'tib kelgan narsa bu. Ibrohim alayhisalomdan mana Ismoil alayhisalomga o'tdi. Yoki Shuayb alayhisalomning ham qonida shu narsa bor ekan mana. Tavhidda ham hatto g'ururga ketmaslik. Ya'ni men muvahhidman deb u yoki inshaalloh ham demaydi. Alloh xohlasinmi, xohlamasinmi men muvahhidman deb bo'ladi o'zicha masalan. Unaqa tavhidida g'ururga ketmaydi odam. Qo'rqadiki kerak bo'lsa tavhidinda ham Alloh asrasin adashtirib qo'yishi mumkin Alloh meni. Shuning uchun ham Shuayb alayhisalom aytayaptilarki biz qaytmaymiz seni millatingga deyaptilar. Hech qachonmi? Yo'q, inshaalloh deyaptilar. Alloh asrasin Allohning qo'lida, Alloh biladi deyaptilar mana. Wasi'a robbuna kulli shay'in ilma. Robbimizning huzurida hamma narsaning ilmi. Alallohi tavakkalna faqat biz Allohga tavakkal qildik deyaptilar. Ya'ni Allohga tavakkal qilib biz yo'limizda ketaveramiz. Yurtimizdan quvib chiqarasizlarmi, o'ldirasizlarmi, to'xtamaymiz. Ana bu yerda keyin istiftoh qildilar mana. Allohga tavakkal qilgandan keyin. Robbana iftah baynana va bayna qawmina bil haqq va anta khayrul fatihin. Ey Robbimiz, biz bilan qavmimiz o'rtasini ochiq ajram qilgin haq bilan. Sen ajrim qiluvchilarning yaxshisidirsan dedilar. Ana shu istiftoh deyiladi. Oxirgi bosqichda qilinadigan ish. Nuh alayhissalom ham xuddi shunday qilganlar. Hech foyda bermagandan keyin istiftoh qildilar, osmon eshigi ochilib ketdi, suv yog'di, yerdan suv toshdi, qavm halok bo'ldi. Musa alayhissalom ham xuddi shunday qildilar. Va hokazo. Ana shu narsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga taklif qilinganda qilmaganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning fazli bu. Ya'ni Toifdan quvilib, yig'lab, siqilib yolg'izlanib, Rasululloh Allohga yig'lab iltijo qilganlar-ku.
kimga meni tashab qo'yibsan ey Robbim deb. Ana shunda Alloh Jabroil alayhissalomni jo'natgan. Istasangiz ana tog'lar farishtasi men bilan shunday Makkaning tog'larini ustiga yiqitadi ular degan. Istiftah qilish Rasulullohga imkoniyati kelgandi mana. Shunday qirib yorib kofirlarni o'zlarining atrofidagi 4 5 ta mu'minlar bilan keyin o'sha yerda umrga zaronlik qilish. Lekin Rasululloh unday qilmadilar. Rasululloh ummatga o'rnak qildilarki bu qirib yorishini kutib o'tirilavermaydi. O'zi harakat qiladi odam. Da'vat qiladi, iymon keltirsa iymon keltiradi. Iymon keltirmasa hijrat qilib ketadi-da, kuch yig'adi-da jihad qiladi o'sha kofirlarga qarshi. Bizning ummat shunaqa ummat mana. Alloh osmondan istiftoh qilishligini kutib o'tirmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shuni o'rgatib ketdilar. Va yana ularning zurriyotidan mu'minlar chiqishligiga umid qildilar. Haqiqatda chiqdi. Nafaqat ularning zurriyotidan, balki o'shalarning o'zini qanchasi o'zi iymon keltirdi. Abu Sufyon va boshqalar. Keyingi bahsda 376-chi bahsda keladi. Qavm Shoyb alayhissalomning ustidan kuldi shunda. Ya'ni halok qilaman deysan, Allohga tavakkal qildim deysan, deb ustidan kulishdi. Alloh aytadi: "Qalu ya Shoyb asalavatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid." Ey Shoyb, seni namozing senga buyurib qoldimi? Biz ota-bobolarimiz ibodat qilib yurgan narsalarni tark qilishligimizni yoki biz molimizda, dunyoyimizda o'zimiz xohlagan ishni qilishligimizni senga namozing buyurar ekanmi endi bizga? Ya'ni hozir odamlar aytayotgan gapni o'zi xuddiki. Ya'ni namoz bilan qorin to'yar ekanda. Yoki mana kitobga qaytish kerak, Qur'on sunnatga, dinga qaytish kerak desangiz, ha, din bilan qorin to'yarganda sizlarga faqat masjidda namoz o'qib tasbih sanab yotaverish bilan deydi. Yoki ha, bu eskicha bilan dunyoni boshqarib bo'larkanda hozir sen qaysi zamonda yashayapsan deydi. Qur'onni hokim qildi sizga. Hozir Shoyb alayhissalomni qavmi o'kishiga xuddi shuni aytyapti. Sen namozing deyapti qarang. Ajib narsa-da, namozni benamozlar mu'minga ayb qiladi. Qadimdan shu narsa bor ekan. Qarang. Shoyb alayhissalomga olmadan benamoz kofirlar namozda ayb qilyapti. Ha, sen namozxonliging bilan hamma narsa bo'lib o'rarkanda endi namozingni qilar ekanda hamma eshitdi deyapti. Hozir xuddi shundaymi? Bu qonunlar shu takror davom etayotganligining dalili, Allohning qonuni sunan deyiladi ana shuni. Odamlar bir mu'minni birinchi ayblaydigan narsasi nima? Namozxon deb ayblaydi. Bu namozxonlar jonga tegdi. Namozxonlar unday, namozxonlar unday. Namozini ayb qilib gapiradi. Benamozlar qadimdan shu kasallik bor ekan bu shaytonlarda. Va bu shaytonga ergashgan odamlarda mana. Seni namozing bizga buyurar ekanda ota-bobomiz tark qilib yurgan ibodat tark qilishligimizni deyapti. Hozir ham xuddi shu gap. Ha, namozxon bo'lib qolmaydi, ham narsa senga yomon ekanda deyiladi. Shuncha yildan beri ota-bobolarimiz qilib kelayotgan ishlar endi adashgan ekanda deyiladi. Namozxonlikni o'rtaga qo'yadi. Nima u namozni ro'kach qilish? Alloh buyurgan ibodatga axir bu. Lekin kofirlikda alomati ana shu ekan, mana qarang. Yaxshilik alomati emas, agar kimda shu xislat bo'lsa. Johillarda. Namozing seni biz ota-bobomiz qilib yurgan ishlarni tark qilishga buyurar ekan deyapti. Yoki haligi gaplar ham xuddi shu. Namozingni masjidingda o'qi deydi. Xudo joyligingni masjidingda qil deydi. Ishing emas, siyosatga aralashma deydi. Nima qilasan dinni siyosatga aralashtirib deydi. Xuddi shu gapni o'zi. Namozing bizni hayotimizdagi ota-bobomiz boshqa urf odatlarimizni endi hukmini o'qib berar ekanmi deyapti. Hada. Ayni shu namoz o'qib beradi hukmini. Ota-bobomizning urf odatini ham, hozirimizni ham, hukumatimizni ham, hamma hayotni qirralarini namoz belgilab beradi. Ya'ni din belgilab beradi. O'z navbatida mana bu dalilki, namoz bu din. Dindorlik alomati namozxonlik. Dinsizlik alomati benamozlik mana. Yoki qarang, mollarimizda pullarimizda ya'ni xohlagan ishimizni qilishimizni ham seni namozing belgilab berish kerak ekan men deyapti. Ya'ni hozir zakot bersangiz ham xuddi shunday. Odamlarda ba'zi johillarda shunaqa gap chiqadi. Seni namozing endi pulimizni ham burnini tiqar ekanda pulimizga ham. Pulimizni ham qanaqa ishlatishimizni namozing endi belgilab berar ekanda deydi. Men o'zim topgan pulim xohlagandek ishlataman deydi. Haromga ishlatma pulni. Alloh hali so'raydi sendan desangiz o'zim halolini topdimmi bilganimga ishlataman endi deyiladi. Nima endi senga? Hamma narsani namozing bilib berar ekanda deydi. Ayni shu gapni aytyapti Shoyb alayhissalomga qavm ham. Seni namozing endi
biz pulimizni xohlaganimizga qilib ishlatishligimizni namozingdan so'rashimiz kerak ekanda hukmini deyapti. Qanaqa ishlataylik pulni, boshqa qilaylik. Nimaga bu gapni aytyapti ular? Chunki Shoaib alayhissalom ularni kelib baraka tarozidan urma, ozgina bo'lsa ham halolida baraka bor dedilar-u, o'tgan darsda o'tdik. Bunaqa qilib ko'pidan o'zingcha urib qolib tarozidan boshqa qilib baraka topmaysan dedilar. Ana shunda endi bular aytyaptiki, iqtisodga aralashmas endi demoqchi. Hozir kunda mana bank sohasi kredit bu harom bu. Bu kredit bilan oyoqqa turgan davlat ham hech qachon davlat bo'lmaydi. Desangiz, sen iqtisod tushunmay zamonga orqada qolib ketibsan, deb oladi o'zicha iqtisod tushungan diktasi chiqib oldi. Sen hozir zamonga orqada qolib ketibsan. Bank sohasi, bank tizimisiz, kredit tizimisiz davlat iqtisodi ko'tarilmaydi deb oladi. Sen bor, masjidda qil namozingni. Iqtisodga aralashma, kallang ishlamaydi deb oladi. Bankda biz masalan pul jo'natish, boshqa tizimini ma'lumot qilmayapmiz. Bankda riba tizimini ma'lumot qilyapmiz. Kredit ya'ni. Ayni hozir shu gapni hozir Shoaib alayhisalomga qavmi ustidan kulib aytyaptiki, "A sen namozingdan so'rashimiz kerak ekanda endi iqtisodimizni ham" deyapti. Qanaqa qilib pul topishdi, qanaqa qilib ishlatishdi deyapti. "Bor masjidda qil namozingni" deyapti. Keyin ustidan kulib aytyaptiki, "O'zi sen zamondan qolib ketibsan" degandek qildi-da. "Innaka la antal halim rashid" faqat sen ekansan-da o'zicha halim, o'zicha to'g'ri yo'ldagi odam deyapti. Oyatda bir nuqtasiga e'tibor bering. La anta birinchi kelganligiga. Va innaka halimur rashid demasdan innaka la anta deyapti qarang. Aslida innakal halimur rashid desa ham bo'lardi. Sen o'zingcha halim, o'zingcha to'g'ri yo'lda bo'lib qolsan deb. Yo'q, anta nimaga kelyapti bu yerda? Innaka la anta deyapti. Ya'ni bu cheklovni bildiradi. Ya'ni faqat sen ekansan-da degan ma'noni bildiradi. Hozir ham xuddi shu gapni eshitasizmi johillardan? "Oy, harom qilma, harom yema, harom topma" desangiz, "Ha, faqat sen o'zingcha to'g'ri yo'lda ekansan-da" deydi. Boshqa hech kim odam emas ekanda deyiladi. Hamma narsa senga harom ekanda deyiladi. Bu kasallik qadimdan mana kofirlarda bo'lgan kasallik. Bizni johil xalqda ham, musulmonlarda ham, kofir demaymiz hammasi. Mana shu kasallik bor. Kofirlardan yuqqan kasallik bu. Faqat sen xudoji bo'lib qolsan-da, faqat sen bilib qolsan-da, faqat sen to'g'ri yo'lda ekansan-da deyapti buni. Chunki innaka la antal halim degani faqat sen o'zingchalik halol pokiza, halim shunday yumshoq bo'lib qolsan-da deyapti. Rashid degani bo'lsa to'g'ri yo'lda. Ya'ni faqat sen o'zingni to'g'ri yo'lda deb bilasan. Demak, bu ma'lumot da'vatchilarga aytilishligi tabiiy. Masalan, munkar ko'p hozir jamiyatda. Chiqib u munkar, bu munkar deb inkor qilaverganingizdan keyin odamlar bezib o'zicha shunaqa gapira boshlaydiki, biz buni aytdik aslida munkar deganda nimani nazarda tutayotganimizni. Inkor qilmasa bo'lmaydigan munkarlarni nazarda tutyapmiz. Lekin odamlar shunda ham og'ir oladi. Gapirish kerak-da endi iloji yo'q. Odamlar shunda ham og'ir olib, hamma narsa sizlarga harom ekanda deyiladi. Aslida biz hali hamma narsani gapirganimiz yo'q. Tushunaylik. Aslida biz bugun jamiyatda ichidagi hamma narsani hali gapirganimiz yo'q. Uni gapirsa odamlar toshbo'ron qo'yarish mumkin ehtimolimizda. Hamma narsa haromga chiqarib tashlading deb. Eng chidab bo'lmas darajadagi narsalar gapirilyapti hali. Haligi avlaviyot bilan. Lekin shuni ham baribir hamma narsa harom ekanda senga deb bo'ladi. Faqat sen to'g'ri yo'lda ekansan-da endi deb bo'ladi. Bu ayb ayni o'sha Shoaib alayhissalomga qavmi aytgan narsa. Faqat sen to'g'ri yo'lda ekansan-da deyapti. Ar-Rashid deyapti. Bu illatlar demak qadimdan kelayotgan illatlar mana. Demak, din davlatga aralashmasin deyish Shoaib alayhissalomning qavmining gapi. Din davlatga aralashadi hamma sohasiga, iqtisodmi, boshqami, urf-odatmi deyish Shoaib alayhissalomning gapi. Va boshqa payg'ambarlar ham. Endi o'zini hamma qaysi safdaligini aniqlab olaversin mana. Kim chiqib turib din nimaga davlatga aralashyapti desa, kimni safida ekan u? Mana Shoaib alayhissalomning yoki boshqa payg'ambarlarning qavmining safida. Ular ham shunaqadir edi. Nimaga hamma narsaga bu sen o'zingcha aqllilik qilib, halim bo'lib, o'zingcha to'g'ri yo'lda bo'lib, buning suqaverasan dedi. Shoaib alayhissalom bo'lsa, o'shanga haqiqatdan ham burnini suqardi, qo'pol bo'lsa ham ya'ni. Ya'ni shunga kirishardi, o'shanga harakat qilardi isloh qilishga. Demak, mu'min mana shunaqa bo'ladi. Ne ko'z bilan ko'ringki bugungi kunda, mullalar hattoki shu gapni gapiryapti, davlat davlatchiligini qiladi, din diniy ishini qiladi deb. Shu darajada. O'zi peshvo bo'lgan mullalar shu gapni gapiradi. Keyin tahdidlar davom etdi Shoaib alayhissalomga qarang. Shuning uchun ham qarang, xotibul anbiyo ekanligini-da u kishi to'xtamagan,
hamma gapiga gap topib beravergan. Ana shu uchun keyin ular oxir tosh bilan qilib o'ldirmoqchi bo'lyapti Shoyb alayhissalom. Mana 7-chi bahsda kelyapti, 277-chi bahsda. Shoyb qavmi u kishiga aytdi: "Qalu ya Shoyb, ma nafqahu katiran mimma taqul. Wa inna lanaraka fina da'ifa. Wa laula rahtuka larajamnak wa ma anta alayna bi'aziz." Ey Shoyb deyapti. Biz sen aytayotgan bu gaplarni ko'pini tushunmayapmiz degan. Qarang, qulog'ining tagida dumbira chetdimi shu paytgacha undi u. Shoyb alayhissalom ularni. Shuning uchun biz tushunmaylik. Bugungi kunda gapirilayotgan gaplarni qanchalik oddiy qilibmi, sodda qilibmi tushuntirib berishga harakat qilsangiz ham Qur'onni, sunnatni nima deyapti deb o'tiraverish u gapiruvchi qiyin gapirayotganidan emas. Mana u qalb o'lib ketgan, quloqiga tom bitgan. Chunki Shoyb alayhissalomchalik qarang mana, fasih kishi yo'q edi. Xatibul anbiya deb nomlangan ular dedik, u kishi. Fasohatli shunday kishi. Shunday qilib da'vat qilyapti, endi shuncha gapdan keyin quloqiga dumbira chetgandek, sen aytgan gaplarni tushunmayapmiz deb turibdi odamlar. Nimadan bu? Payg'ambar tushunarsiz gapirayotgandanmi? Yo'q, mana ularni o'zi saviyasi tushib ketgandan. Qalb o'lib ketgandan gap kirmay qolgan quloqqa. Shuning uchun ham bugungi kunda mana odamlar chiqib da'vatchilardan tushunmayapmiz deb tushunarliroq qilib gapiringlar deyishdan avval o'zi inson qalbi o'lib ketmaganmi? Shuni ham tekshirish kerak. To'g'ri, da'vatchilarda ham ayb bo'lishi mumkin, ehtimol ular tushunarsiz gapirayotgan bo'lishi mumkin. Lekin ilm og'irlik qilishi insonga, haq og'irlik qilishi insonni o'zi qalb ko'zi ko'rib ketganidan ham bo'ladi oxirida. Faqat unda chiqib da'vatchini ayblash bilan bo'lmaydi. Hozir bittasi shu haligi og'zidan sigara tushmagan o'zi, tilin tagidan nos tushmay chirib ketgan tilin tagi. Ularga tahorat qilganini bilmaydi oxirgi marta qachon tozalanganligini. Jasad ana shunday mog'or bosib ketgandek, qalb ham shunday mog'or bosib ketganda keyin chiqib mana yerda ishlarida nimalar deysan o'zingcha deydi. Bir soatdan beri baqirasan, nima deysan, bironta gapingni tushunmaydi o'zi deydi. U masalan bizda aybimizmi endi? Uni aybimi? Shuncha mana bunday toza odamlar tushunyapti-ku. U demak, u gapirayotgan odamni aybi emas bunda. Mana odamlar tushunyapti uni, oddiy odamlar, alloma bo'lmasa ham oddiy odam, lekin pokiza, halol pokiza odamlar tushunyapti gapirilayotgan gaplarni. Alloma bo'lmasa ham. Lekin sen tushunmayotgan bo'lsang, demak u sen mog'ol bosib ketganingdan. Va derazada oynada chang bosib ketsa, quyosh nuri ham o'tmaydi uni uyog'iga endi. Qanchalik 20 ta quyosh tirib tashlasangiz ham yoqib o'tmaydi, chunki deraza mog'or bosib ketgan. Unda u chiqib quyoshda ayblanmaydi u. Nimaga sen nuring unaqa o'tmayapti derazadan bu yoqqa deb. Aytyapmiz-ku, hozir odamlar ko'rshapalakka o'xshaydi. Doim shu narsani men takrorlayman odamlar tushunishligi uchun. Qalblar ilm ma'rifatdan uzoqlashib ketganidan, Qur'on sunnat ma'nolaridan qalblar uzoqlashib ketganidan shu darajada odamlar zulmatda yashayverib, nurni ko'rsa qorong'ilik duyiladigan vaqtga kelib qolganmiz. Ko'rshapalak shunaqa. Qorong'ida yashayvergan, ko'rish qobiliyati shu darajada zaifki, zulmatda ko'ra oladi, qorong'ida. Qorong'ida ko'ra oladi. Agar kunduzi bo'lsa, nur kuchliligidan ko'r bo'lib qoladi. Ko'rshapalak chiqib shunda atrofni xuddiki quyosh botgandek qilib ko'radi. Hamma yoq qorong'i bo'lib qoldimi deydi. Holbuki hamma yoq charaqlab yotdi. Lekin u bechora ko'zi zaifligidan hamma yoqni qorong'i ko'radi. Ayb uni ko'zida, quyoshda emas. Quyosh botsa keyin unga hamma yoq ko'rinadi. Hozir ko'p odamlar ham mana shunga o'xshaydi. Qanchalik shunday hali Qur'ondan, sunnatdan kuchli ma'nolarni, ibratlarni chiqarib bersangiz unga, ko'rshapalakka o'xshab nima deyapti deb o'tiradi. Qanchalik kirib unga shunchalik sayoz saviyada Qur'on ma'nolarini gapirsangiz, azor bo'ldi deb o'tiradi. Holbuki juda ham sayoz saviyadagi gaplar ular. Qur'on sunnatni bunday narsalarni unga tushuntirib bersangiz, hali chiqib olib bitta mulla masalan Qur'onda, hadisda qissalarni gapirib, bobo mashrabdan olib misollar keltirib, mana shunaqangi sufi olimlardan olib misollar keltiraversa, ana boshqa gap, zo'r tushunyapman deydi. Ana bu ko'rshapalakligidan bu. Kechqurun ko'radi, ya'ni zulmatda ko'radi, nurda ko'rmay qoladi. Kuchlik ma'rifat kelsa kallasi ishlamay qoladi. O'tdagi ta'bir joiz bo'lsa, ba'zi apparatlarga masalan
ko'tarmaydi. Eski apparatlar qarasangiz, telefonlar 2 GB, 3 GB'dan oshib fleshkani ko'tarmaydi. Unga solsangiz, kallasi qaltirab qoladi telefonni. Bu yoq yonib, bu yoq o'chib, bu narsa bo'lib qoladi. Ba'zi odamlar ham shundayda. Katta bir miqdordagi ilm saviyasi kelsa unga kallasi ishlamay qoladi. Keyin o'zining kallasi ishlamayotganligini o'sha ilmga to'nkaydi, na'uzubillah. Nima deyapti bu deydi. Holbuki bechora o'zi kallasi ishlamayapti uni. Maqsad hozir Shoyib qomi ham xuddi shunday bo'lgan. Shuncha do'mbira chertdimiz Shoyib alayhissalom bular quloqning tagida. Qancha gapirdi, nimalarni tushuntirmadi, hammasidan gapirib chiqdi. Aytishyaptiki, "Man aqahu kasiron mimma taqul" deyapti. Asiy aytayotgan gaplarni tushunmayapmiz deyapti. Uni oti qanaqa tushuntirish kerak endi. Endi tushunmayotganidan alami kelib, o'zini ojizligini tan olmasdan u kishiga dag'dag'a qilishni boshlashyapti. O'ldiramiz seni, bo'ldi qil deyapti. Odam ojizligi ana shunda. Tushunmaydida, tushunmaganining sababi kallasi ishlamayotganligini e'tirof etgisi kelmaydida, keyin do'q bo'lsa qilishga o'tadi. O'ldiraman so'yamanga. Qolu ya Shuayb, ma nafqahu kathiran mimma taqul. Ey Shuayb, biz sen aytayotgan gaplarni ko'p tushunmayapmiz deyapti. Nima qilish kerak tushunish uchun? Qalb ko'zini ochish kerak demak. O zulmatda yashayolmaslik kerak, ko'shapalikka o'xshab, atrofga unday chiqish kerak. Shunda tushunadi odam. Bizdek mana saroymullarni saroymulla bo'lib qolishini, o'shanga ergashib ketayotgan bechora xalq o'shanga ishonib qolishini sababi ham ana shu. Podvolda yashayvergani. Podvol degandan maqsad bu degani shu, bug'uq muhitda yashayvergani. Tashqariga chiqib, ne ko'rmagan atrof. Tashqariga chiqsa, o'zinikiga qo'shilganda boshqaga qo'shilmaydi. Shu darajadaki hajga boradi mana. Hajga borganda voy o'zbek ekan, kel o'tirib gaplashaylik desiz, qochib ketadi qo'rqib. Bug'uq muhit ichida yashab, tashqariga chiqsa qo'rqoq bo'lib qolgan. Tashqariga chiqsa ham o'sha zulmat tuxumsab qoladi. Tezroq ketaylik o'sha podvolga yana deydi. Unday bo'lmaydi odam, de atrofga kunduzi chiqib yur, ko'zing joyiga keladi. Keyin ko'rasan kim kallasi ishlayotgan u, kim kallasi ishlamayotganligini. Qaysi gap tushunarli yo, qaysi gap tushunarsiz degani. وَإِنَّا لَنَوَكَ فِينَا ضَعِفَ deyapti qaray. Biz o'zi seni ichimizda zaifligingni ko'ryapmiz. O'zing bir bechorasan deyapti. Ya'ni na qo'lingda kuching bor, na bir qudrating bor. O'zi qalan qazanglar senga ergashgan, o'zing hech kimmassan deyapti qisqasi mana qarang. Ya'ni haq nohaqlikni insonning qo'lida kuch bo'lishi bilan o'lchayapti. Ana bu narsa bizga juda ham katta bir tanbih va juda ham katta bir xushxabar. Ya'ni inson masalan, bugun siz haq yo'ldaman desangiz o'zingizni. Atrofingizda kuchingiz yo'q bo'lsa, bu o'kinadigan narsa emas bu. Kelib siz gohida odamlar shu uchun sizni ayblasa ham. Qara o'zingni Allohning bir g'azab kelgan odam bo'lsang kerak-da, shuncha yildan beri baqirasan, chaqirasan, da'vat qilasan, o'zingni ahvolingni qara. O'zing eplolmay yuribsan deydi. O'zing bir qo'rqib yuribsan. Na bir o'zingni bolajaqingni eplolasan, na bir shogirdingni eplolasan deydi masalan. Na o'zingga ergashganingni eplolasan deydi. Zaifsan deydi. Yani. Bu demak ayblanish insonni aslida payg'ambarlar yo'lidaligidan. Payg'ambarlar xuddi shu aybini ayblangan. Qavm u kishiga aytyaptiki, sen o'zing bir zaifsan deyapti. Men gapirayotgan gaplarni qara deyapti. O'z navbatida atrofdagi odamlar ham haqdan shunaqa o'lchamaslik kerak. Haq bo'lsa insonning atrofida kuchi bo'ladi, imkoniyatlari bo'ladi, uni shunaqangi faoliyati bo'ladi deb o'lchamaslik kerak-da. Unaqa emas. To'g'ri, unday bo'lishi ham mumkin. Lekin har doim u insonning haqligi yoki nohaqligini o'lchashga asos bo'lolmaydi. Kofirlar unaqa o'lchaydi. Insonning qo'lida imkoniyatlar, kuchi borligidan o'shanga ergashadi, yo'q bo'lsa ergashmaydi. Mana qavm aytayaptiki, biz o'zimiz seni aslida bir zaifligingni ko'p turibmiz, deyapti. Agar shu urug'aymog'ing bo'lmaganda seni tosh bo'ron qilib o'ldirgan bo'lardik o'zimiz, deyapti. Qolavlar rohtuk larojamnak va ma anta alayna bi'aziz. Sen o'zing bizga ja azizmassan, deyapti. Ya'ni o'zingga hech bizga haligi hurmatlik joying yo'q seni o'zingni. Shu atrofingda 4-5 ta men qarab turganlar bor-da, o'g'aymog'ing. Bo'lsa o'ldirib yuboradik, deyapti. Endi qarang, ana shu oyatga o'tgan darsda ishora qilgandik. Ochiq dalolatki, Lut alayhissalom aytganlaridek, "Law annali bikum quvvatan aw awi ila rukni shadid" degandilar-u, mustahkam bir orqamda suyanchiqlarim bo'lsa qanidi degandilar. Insonni kofirlardan iborat bo'lsa ham atrofida suyanchiqlari bo'lishligi yomonlik emas ekan mana. Mana saromullar ahmoqlar bugun mana shuni tushunmaydi. Bugun kofirlar himoya qilib o'tiribdi o'zi deydi. Nima qilib kofirlar himoya qilib o'tirsa bir musulmonni? Payg'ambarlardan kofirlar himoya qilgan mana. Bu da'vatni itqizardi. Shuning uchun ham aytyaptilarki, qavm aytishyapti. Valavlar rohtuk larojamnak. Seni urg'aymog'ing bo'lmaganda edi, biz o'zimiz seni toshbaron qilib o'ldirgan bo'lardik. Demak,
Mana bu yana bir dalil. İnna Alloh la yu'ayyidu hadha din walau bir rajulil fajir degan gapga. Alloh bu dinni fojir bilan ham quvvatlaydi. Ya'ni fojir o'sha orqali Alloh dinga izoz beradi. Fojir musulmonning orqasida turib yuradi. U odamni endi u fojirligiga dalolat qilmaydi. Chunki sen ham fojir quvvatlab turibdi mana degan. Rasululloh buni hadisda aytibdilar. Shoyb alayhisalomni ham qavmlari u kishini tosh bo'ron qilishligidan to'xtatib qolgan, Alloh shunga sabab qilgan narsa u kishini urg'aymog'i. Garchi kofir bo'lsa ham urg'aymog'i. Qabilasi ya'ni u kishi o'zini. Valovlar roxtok deyapti. Urg'aymog'ing bo'lmaganda edi, biz o'zimiz seni tosh bo'ron qilib o'ldirgan bo'lardik deyapti. Sen o'zing juda bizga azizmassan. Ochiq mana bu demak, kofirni himoyasida bo'lsa ham da'vat qilishga ijozatligiga dalolat bo'ladi. Kofirni himoyasida bo'lsa ham da'vat qilishga ijozat berilgan mana. Ana shuning uchun aytdik-ku, Lut alayhissalom shu yuqoridagi gapda aytganlaridan keyin qani desalarki shu kuchim yetsa, mustahkam suyanchig'im bo'lsa deganlaridan keyin Alloh qanday payg'ambar jo'natgan bo'lsa, qavmini ichida izzatda jo'natdi. Rasululloh hadislarida keldi bu. Toki payg'ambarlar o'kinmasin. Hech kimim yo'q, mening orqamda suyanchig'im yo'q deb. Demak, da'vat agarda suyanchiq bilan bo'lsa, Allohdan keyin albatta, ya'ni Allohdan keyin bir banda ham shunga sabab bo'lsa, yaxshi bu. Da'vatga ko'p foyda beradi. Xo'p. Endi Shuayb alayhisalom yuqorida aytganimizdek, xatib payg'ambar edi. Ya'ni xutbachi payg'ambar edi. Bir gapdan qolmas, hamma gapga gap topib turardi. Shuning uchun ham qarang, shu gapga ham gap topganlar. Mana oyat davomida keladi. Qola ya qomi degan. Shuayb alayhisalom. Ey qavmim, arohti a'azzu alaykum minalloh wattakhattumuhu wara'akum zihriya inna robbi bima ta'maluna muhit. Ey qavmim deganlar. Hali meni urug' aymog'im sizlarga Allohdan da aziz bo'lib qoldimi? Qaynama shuni gapdonligini. Xo'p, bo'ldi qil desa bo'lmasmidi shu yerda? Yo'q, kofirlarga ishora qilib qo'yaptiki, Shuayb alayhisalom, meni himoya qilib turgan urug' aymog'im emas, Alloh deydi. Ishlar tadbirini Allohga nisbat berib, rububiyatni isbotlashlikni istayaptilar. Siz aytishingiz mumkin shu yerda, bir gapdan qolsa bo'lmasmidi Shuayb alayhisalom shu yerda? A desa B deb, U desa B deb, qavming seni himoya qilmasa o'ldirib yuboraylik deganda ha xo'p deb qo'ysa bo'lmasmidi? Bu kishi o'z nafslari uchun bunaqangi gapdonlik qilayotganlari yo'q hozir bu yerda. Balki kofirlarga rububiyatni tushuntirmoqchi bo'lyaptilar. Aks holda rububiyat ma'nosi mana shu yerda yutilib ketiladi. Yutilib degani ya'ni ko'rinmay ketadi. Hozir mana qavm aytayaptiki, urg'aymog'ing seni himoya qilyapti deyapti. Ana shunda ha shunday deb qo'ysa Shuayb alayhisalom, Alloh boshqaryapti hamma narsani degan narsa yutilib ketiladi. Ya'ni ko'rinmay ketadi-da, keyin go'yoki hech qanaqa payg'ambar emas u deb, u kishini himoya qilinib turilganligi urug' aymog'iga fazilat bo'lib qoladi. U kishi ana shuni istamayaptilar. Yo'q, urug' aymog'imni fazilati bo'lib qolishini emas, Allohni fazli ekanligini ko'rsatib berishni istayaptilar. Bugungi kunda ham ba'zi musulmonlar İslam cemaatlarının amelini ana şunday qilib yutib yuboradi. Yani mesela cihat meydanında Allah'ın fazli bilen cihat qilinganligi sebep bugün kunda mana xosatda mana Suriyada İdlib'de qarasak Bashar Asad hukumatı burni yerga ishqalandi hujum qilib. Hatta Rus yordami bilan hujum qilib bo'lsa ham. Mingga yaqin odam o'ldi. Rus bombardimoni sababdan mana İdlib'de bombardimon qilyapti 7 oy 8 oydan beri. Yarim millionga yaqin odam yoki undan ko'p odam uyini tashlab qochdi Idlibda. Xo'p, lekin 10 kilometr, 20 kilometr joyga kirisha olmadi. U rus armiyasi bilan Bashar armiyasi birlashgan holda, tasavvur qilyapsizmi? Rus armiyasi tepadan bombardimon qilib beryapti. Bashar askarlari bu yerdan hujum qilyapti, hatto rus askarlari ham ishtirok eta boshlayapti o'sha yerda. Lekin umuman oldinga yurishi yo'q. Balki alhamdulillah Allohning fazli musulmonlardan unaqangi katta boy berish bo'lmadi. Ya'ni mayli bombardimon qilganda boy berish bo'ldi, lekin urushda askar yo'qotish unaqangi musulmonlardan katta yo'qotish bo'lganligi yo'q. Bashar rejimi askarlardan bo'lsa 800 dan oshiq odam o'ldi. Hammasi haligi zobitlar yana qo'mondonlar, oddiy askarlar ham bor, ham har xilidan
800 ga yaqin askar o'ldi. Bu juda ham katta yo'qotish bitta armiyada. Endi qurol-yarog' yo'qotganligi boshqani qo'yaverasiz. Bitta samolyot uchishligiga 100 ming dollarlar xarajat ketadi. Bombasdan tashqari. Uchishligini o'ziga. Bitta razvedka samolyot uchib kelishligini o'ziga ham 100 minglab, 10 minglab dollar xarajat qilinadi. Otilayotgan o'q, raketa, bomba, uni endi sirob yo'q. Uning ustiga halok bo'layotgan askarlarga tovon puli to'lash Rossiya bor turyapti mana o'ziga. Maqsadim bu gaplarni gapirishdan. Mana shu narsalar Allohning fazli bu. Musulmonlar mehnat qilayotganida garchi qo'lida kuchi bo'lmasa ham musulmonlarni Alloh mana yordam beryapti. Bor ishini qilsa musulmon odam qo'lda kelganini ishlatsa Alloh yordam berar ekan. Dunyodagi mana men deb g'odda degan askar Rossiya masalan mana ishini qila olmayapti. Ishlasa qila olmagani uchun bugun sulh tuzaylik deyapti qarang. Ma'lum sulhdan nimaligi uni maqsad? Kuch yo'qolib yana ertaga urush qilish. Chunki yaqinda ham shunday qildi o'zi. Kuch yo'qolib urush qilgandi. Astanada yaqinda bo'lib o'tdi bularning yig'ilishlari. Kelishaylik boshqa qilaylik degan. Maqsadi kelishuvdan kuch yig'ib yana urush boshlash. Maqsad qisqasi shu dunyodagi eng katta armiya rus. Shunda kuchuklari mana boshlarda askarini ishlatib hech narsa qila olmayapti. Allohning fazli bu desangiz, ba'zi johil musulmonlar, musulmon o'zi yoki mana saroy mullalari yoki o'shalarga aldangan ahmoqlar kelib, fazilatni Allohga nisbat berishni o'rniga yoki musulmonlarning mehnatini shunda e'tirof etishni o'rniga kofirlarga nisbat berib o'tiradi. Yana aytadiki, yo'q, bu siyosiy umum bo'lyapti. Hozir o'zi qo'yib beryapti ularni, bir narsa qilmoqchi. Hozir ular unday qism deb bo'ladi-da, shuning uchun qo'yib beryapti. Bir narsani Allohning qudrati bilan bo'lyapti deyishingiz kelmaydi. Subhanalloh, qanaqa odam bo'lsa hayron qolasiz. Musulmonman deydi o'zi. Biror narsa go'yoki Allohning qudrati bilan, tadbir bilan bo'lyapti demaydi. Yo, kofir o'zi qo'yib beryapti hozir. Hakim ko'rsan yomon qilib yuboradi, bunday qilib yuboradi, bunday qilib yuboradi. Go'yo dunyoni boshqarib turgan kofirlardek. Ko'p kino ko'rgandan mana bu narsa. Masallar haqidagi kinolarni ko'rgandan ana shunaqa bo'ladi. Hayotda ham shu kino deyilib yuboradi. Go'yoki hamma narsani u boshqarib turibdi, uni chegarasidan chiqib bo'lmaydi. Nimaiki bo'layotgan bo'lsa hayotda o'shalarni rejasi bilan ketyapti hammasi. Masallarni rejasi bilan ketyapti degan narsa. Kino ko'rgandan bu. Bu Allohning rejasi bilan ketyapti. Sen musulmonsan axir. Vayamkurun vayamkurulloh degan narsani bilmaysanmi sen oyatni? Xo'p, ular makr qilayotgandir, inkor qilmaymiz. Lekin Alloh makr qilyapti ustidan. Muhimi qisqasi, mana bu yerda ham Shuayb alayhissalom demoqchimanki, qavm Shuayb alayhissalomni omon ison hech narsa qila olmayotganliklari Shuayb alayhissalomga. U kishi omon ison da'vat qilib yurganliklarini sababini Shuayb alayhissalomni urg'aymog'iga nisbat bermoqchi bo'lishyapti. Hech qanaqa Allohning qudratidan emas bu. Ha, urg'aymog'ing borda, uning borda, buning borda deb. Ana o'shanga nisbat bermoqchi bo'lishyapti qavm fazilatni. Shuayb alayhissalom bo'lsa kelib shuni oldini olyaptilarki, bu yerda yo'q demas. Sizlarga hali meni qavmim Allohdan aziz bo'lib qoldimi deyaptilar. Ya'ni Allohning qudratini sizlar e'tirof etmayapsizlarmi hali? Alloh meni himoya qilib yuribdi. Hozir ham xuddi shunday demoqchiman musulmonlarga, mana shuni tushuntirish kerak. Hozir kimdir kelib aytadi-da yuqoridagi tahlilni qilsak, nima farqi bor senga? Alloh qo'yib beryaptimi? Alloh himoya qilyaptimi yoki kofirlar siyosat qilyaptimi? Qo'yinda men hozir shuni gapirma deydi. Gapirish sababi shuki, hamma narsani kofirlar boshqarib o'tiribdi degan narsani hisni berib qo'ymaslik kerak odamlarga. Sizlarga nima o'sha kofirlar qudrati Allohning qudratidan aziz bo'lib qoldimi? O'shalarni orqalaringa tirgak qilib olganmiz sizlar. Nima bo'lsa o'shanga suyanadigan Alloh qolib. Shuayb alayhissalom mana shunaqa deyaptilar. Qola ya qavm arohti a'zu alaykum minalloh. Ey qavmim, hali meni urug' aymog'im sizlarga Allohdan aziz bo'lib qoldimi? Vattahattumuhu waraakum zihriya. Orqalaringa shu urug' aymog'imni suyanchiq qilib oldinglar. Ya'ni o'sha urug'ing bo'lsa qilamiz, bo'lmasa qilmaymiz deb. In robbi bima ta'maluna muhit. Robbim axir sizlarni qilayotgan amallaringni qo'shib turgan deyapti. Qarang. Sizlarni qo'llaringni mendan tiyib turgan Alloh deyapti, urug'im emas. Kuchni Allohga nisbat berish uchun. Yana takror aytaman, shu yerda qarang, nima kerak edi shu o'shalarda shu gapi bilan o'chakishib, Shuayb alayhissalom deyishingiz mumkin-da, sabab mana shu edi. Rububiyatni tushuntirib qo'yish, olamni boshqarayotgan Alloh. Aytayaptilarki, inna robbi bima ta'maluna muhit. Meni robbim sizlar qilayotgan amallarni qurshab turibdi. U davlatlar yoki bir narsalar emas. Hozirgi kunda ba'zi musulmonlarda shunaqangi johilcha fikrlar bor. Ha, ana masalan aytadi, hozir Turkiya bo'lmasa yomon bo'lardi deydi. Ana shu Turkiya u yerda deydi, bombardimon qilmadi, boshqa qilmadi, ushlab turibdi, Idlibdi deydi, boshqani deydi. Yoki masalan
BMT bulmasa yaman bulardı, bombalama taşardı dedi. BMT ayıp durup da Rusya'ya bombalama boşa kılıp dedi. Bu derselerde meyli Allah sebep kılışı mümkün bir devletlerdi biz. Bunu ayıttık derselerde. Lekin onge indi fazilet nispet verilmedi. Fazilet Rabbimizge nispet verilmedi. Hemmesini kılıyetken amelini kurşup duruşu zot. Ahir akıbet Allah buladı yani. İnne Rabbi bime ta'amununu muhid deyipler çünkü. Ay ittahattum ma ji'tukum bihi min amri rabbi zihriyan. Yani men sizlarga keltirgan Rabbimning amrini orqalaringa uloqtirdinglarmi? Qavmimdan qo'rqib, Allohdan qo'rqmay deb. Inna rabbi bima ta'maluna muhit. Albatta Rabbim sizlar qilayotgan amallarni qurshab turuvchidir dedilar. Keyin ular Shuayb alayhisalomga sen sihrgarsan deyishib o'tishdi. U desa bu deysan, bu desa bu deysan. Hammasini sen sihirlab tashlabsan. Bizni ham boshimizni aylantirib tashlading deyishganda. Qalu innama anta minal musahharin. Shuayb alayhisalomga aytishyaptiki, sen sihirlangan kishilardansan deyishdi. Ya'ni sen juda xayolparast bo'lib sihirlanib qopsan sen. Va ma anta illa basharun misluna. Sen o'zimizga o'xshagan oddiy odamsan sen. Hech payg'ambar emassan deyishmoqchi ya'ni. Va innadunka laminal kazibin. Biz seni albatta yolg'onchilardan deb gumon qilamiz, o'ylaymiz deyishyapti. Fasqit alayna kisafan minas samai in kunta minas sodiqin. Agar rostgo'ylardan bo'lsang, olib tush osmondan shu bir parchani bizni ustimizga deyapti. Ya'ni mana gap qolmagandan keyin bo'ldi, mayli shu bizni o'ldirmoqchimisan, o'ldir deyapti, qarang. Shu darajada da'vat qilgan, biror gapiga gap qoldirmagan. Shuayb alayhisalom. Oxir qavm aytayaptiki, jonga tegding shu tosh tushirasanmi osmondan, duo qil tushsin shu tosh deyapti. Shu rostgo'y bo'lsang shu tushsin, o'laylik, qutulaylik hammamiz deyapti. Xo'p. Endi ana shu azobni o'zlari so'ragandan keyin u kishi duo qilganlar. O'zlaring so'radinglar, endi duo qilamiz deganlar. Azobni so'radilar, duo qildilar. Shuayb alayhisalomni qavmi halok bo'lganda uch xil hodisani Alloh zikr qilgan. Birinchisi qichqiriq, ularni qichqiriq tutdi degan. Ikkinchisi yer qimirlashi, larzaga kelishligi. Uchinchisi osmondan boshlariga haligi qora bulutga o'xshagan narsa kelganda ustlariga chuq yog'gan, yomg'ir emas. Xo'p, mana shuni sababi nimada uch xil azobdi? Ibn Kasir rahimahulloh mana shuni aytgan ekanlarki, uch xil azob kelishligining sababi, birinchisi qichqiriq kelishining sababi, ular da'vatchining qichqirig'ini eshitmagani uchun quloqini yirtadigan qichqiriq bilan eshitirib qo'yilgan deydi degan. Aytdiku bu narsamiz. Allohning da'vati eshitilmay qolmaydi. Da'vatchining qichqirig'i yoqmagan odamni qulog'ini Allohning qichqirig'i yirtadi. Shuni tushunib olish kerak. Bu dunyoda garchi yirtmasa ham, u qiyomatda sur chalinganda yirtadi. Hozir o'lishigacha qichqiriq kelib tutmagan taqdirda ham. Shuning uchun ham birinchisi qichqiriq tutgan, sizlar shuncha mana shoyibni qichqirib gapirganda da'vatiga ijobat qilmadinglarmi? Endi shunday qulog'ini yirtadigan qilib qichqiriq eshitiladi, jim bo'lib eshitib qolasan. Ikkinchisi yer qimirlash azobi ularda tutganligi, chunki ular Shuayb alayhisalom bu kishiga iymon keltirganlarni quvib chiqarmoqchi bo'lishdi. Yerdan, to'g'rimi? Lanukhrijannaka walladina amanu ma'ak deyishdi-yu min qaryatina. Seni ham senga qo'shilib iymon keltirganlarni ham qishloqdan quvib chiqaramiz dedi. Go'yoki bu yerda kim quvib chiqarilishligini ko'rasan degandek qilib, o'shalarni o'sha quvib chiqaraman, menga qoladi degan yeridan Alloh balo jo'natgan. Tagidan yerni qimirlatgan. Haligi darsda avvalda aytgan oyatimizdek Lanuhlikanna zolimin dedi Alloh, so'ngra sizlarni shu yerda turguzamiz. Sizlarni quvib chiqaraman degan yerlarida sizlarni biz turguzamiz hali degan. Ana shu uchun ikkinchi azob yer qimirlashdi tutgan. Uchinchi azob osmondan boshiga tosh yoki chuq yog'ishligi. Ularni mana duosi uchun bo'lgan. Qani olib kel o'sha osmondan baloingni deganda, ana shu uchun o'sha osmondan balo kelgan. Tilaklariga binoan, talablariga binoan ya'ni. Ana shu uchun ham uch xil azob ularni boshiga kelgan. Uch xil fe'liga muvofiq yani. Xo'p, mana qavm halok bo'lishligi haqida gapiryapti endi. Ular Shuayb alayhisalomni yolg'onchiga chiqarib qaysarlik qilavergach, qaysarlik ularni kufr darajasiga bordi. Hatto ular aytdiki, mana oyatda keladi, sizlar Shuaybga ergashsanglar, u bilan birga iymon keltirganlarga ergashsanglar, juda ziyon ko'ruvchilardan ekansizlar deyishyapti. Ya'ni nima degani bu? Ya'ni odamlarni iymondan to'sish uchun Shuayb alayhisalomga iymon keltirganlarni saviyasizlikda ayblay boshlashgan.
Yani juda bir eslaringni yegan bo'lasizlar agar shu odamga ergashsanglar deb. Bu gapni eshitgandan keyin ergashmoqchi bo'lib turgan odam ham shu tanidan qo'rqib ergashmay qo'yadi. Saviyasizlar degan tanidan qo'rqib. Hozir ham mana saramullalari, boshqalar, botil ahli ishlatayotgan uslub mana shu. Isbotlasin, isbotlolmasin, de haqni ko'tarib chiqqan va unga ergashayotgan odamlarni saviyasizlikda ayblaveradi. Saviyasiz bular, kalla ishlamaydi bular deb duradi. Xo'p, nima qildi qani ko'rsatib berchi? Saviyasizlik qildi, nima qildi? Kalla ishlamaydi, nima qildi masalan? Qayerda jinnilik qildi? Ko'rsatib bera olmaydi. Quruqqa ezni yeganlar, saviyasizlar, zamondan oqida qolganlar deb duradi. Bu uslubni o'zlari shunda ta'sir qiladi deb o'ylaydi. Unda shu yo'lga kirmoqchi bo'lganlarga, ya'ni hamma bularni ezni yegan deb yuribdi-ku. İzini yiyenler de yoluna kiremez mi? Deyip yoluna kirmak için bu gelirler kaytadı da öyleydi. Bu üslubtu şu Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi kullagen. Ece yaptı ki bana? La in ittaba'tum Şuayb'an qalel mela'u lezine keferu min kavmihi la in ittaba'tum Şuayb'an innekum izel la khasirun. Şuayb kavmiden kafir bu gelirlerdi. Kattalara açtı ki agar Şuayb ki irgeseyler de yaptı kareyim. Sizler ziyan kuruluşlardan burasılar de yaptı. Bu yani birinciden tahdit. Kuzin kursu demendik yani. İkinciden istihza. Şöyle bir İslam'a girişmekçi bu gelirlerdi. Yani iyisini yiyen mi sen? Kurtulursan ki şu ahmaklıydı. Sihir girgeçe sen mi? Değişerdi yani. Ana şundan ki fâhâzat humur racifâ dedi bana. Titrak tuttuğulardı. Yer kımırlaşı. Bunu çüntürdük. Demek için yer kımırlaşı tutkenlik. Fâsbehû fî dârihim câsimîn. Uz diyorlardı tincip kalıştı. Çıkar oraman, kuv oraman diyorlar tincip kalıştı. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعِيبًا كَأَلَّمْ يَغْنَوْ ف۪يهَا Şuayb'ni yolg'onchiga chiqarganlar hiç yurda bir yaşamagandek bo'lib qolishdi. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعِيبًا كَانُوا هُمُ الْخَاسِرِينَ Şuayb'ni yolg'onga chiqarganlar ana o'shalar o'zlari ziyon ko'ruvchi bo'lib qolishdi. Ya'ni yuqorida Şuayb'ga ergashsanglar ziyon ko'rasizlar deb yotishganda, Şuayb'ga ergashmaganlar o'zlari ziyon ko'ruvchi bo'lib qolishdi. Yuqorida oyatda Alloh aytgandek, وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ Ulardan keyin yerda sizlarni turgizamiz deganda, ular o'zi quvib chiqirilib ketilindi yerdan, musulmonlarga qoldi bu yer mana. Xo'p, demak birinchisi mana titroq azobi, fahodat humur rajfa, keyingisi boshqa bir oyatda Alloh aytadi mana. وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا شُعَيْبًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا Bizning amrimiz kelgach Shuayb va u bilan birga iymon keltirganlarni, hali kofirlar quvib chiqaramiz deganlar. O'z rahmatimiz bilan najot berdik ularga deydi. Qarang, har doim shuning uchun ham odamlarni saviyasiga qarab hukm o'qivermang. Allohning rahmati degan narsani unutmang. Masalan, bugungi kunda hali xavorij sifatida takfirchilarda kallasida bitta qurt bor. Ular bunday qaraydida musulmonlarga hali bular odam bo'lmaydi. Allohning balosi keladi har bularga ko'rasizlar deb bo'ladi. Musulmon bechoralar nima bo'lganda ham xalq Masalan bugungi kunda mana shu Idlib xalqiga qarasangiz ham, mujohidlardan boshqa oddiy xalqqa sigaret chekadigani ham bor. Yolg'onchisi bor, kazzobi bor, namoz o'qmaydigani ham bor. Xalqning ichida aksari shu ahvoli. Ayollari hijobsiz yuradigani ham bor kerak bo'lsa. Hammasidan bor. Haromxo'rlar, qimorbozlar. Lekin musulmon hamma o'zini musulmonman deydi. Va musulmonlar harakat qilib yotib shu yerda nima uchun? Nima bo'lsa ham bir narsa qilaylik shu yerda deb. Mana shunda bir havola sifat kallasi demaydigan odamlar kelib, senlarga Allohning nusrati kelmaydi, hukm o'qiydi. Biz aytdik-ku shu narsani. To'g'ri, amali jihatidan qarasangiz, hozir bu amali bilan hech Allohning nusratiga haqli bo'la olmaydi. Bu ahvolda. Lekin biz baribir u senga Allohning nusrati kelmaydi deb hukm o'qishimizga huquq bermaydi bu narsa. Chunki Allohning rahmati degan narsani unutmasligimiz kerak. Amali sazovor bo'lmasa-da, amali bilan Nusratga. Alloh o'z rahmati bilan endi shu hozirgi zamonda odamzotni bo'lgani shu. Undan yaxshisi yo'q odamzotda hozir. Shuning uchun qiyomatdan avvalgi hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir narsaga urg'u berganlar. Hum khayrun man fil ardi yawma idin. Ana shu lafzga e'tibor bering. Qiyomatdan avval bir mu'minlarni gapirib turib Rasululloh aytadilarki sallallohu alayhi vasallam, ular o'sha kundagi yer yuzidagi eng yaxshi odamlar bo'ladi deganlar. Bu degani Albatta bu demak odamzotda eng yaxshisi degani emas, masalan sahobalardek odam degani emas. Siz hadis oxiriga e'tibor bering. O'sha vaqtdagi, ya'ni zamonga qarash kerak-da, hozir zamonda odamzotda eng yaxshisi shu. Sahobadek odamni kutasizmi siz?
Allah şu üçün rahim kıladı ki indi adam zattı şu. Bugün şu hazır. Kança davet kırınsa ham bana. Kança Allah kerek bilsin kıynese ham. Onu artık tüzelmeyip de adam zattı. Şu üçün Allah'ın fazla adam zattı. Şimdi bugün tüzelgenek ekiladı ki. Bana Talut Cavut kıssası demiş çünkü eşara kıldı ki o. Aslında Talut dek Malik'e, Davud Aleyhisselam dek Patşah'a, Peygamber'e, Süleyman Aleyhisselam dek Patşah, Peygamber'e, Bani İsrail haklıymaz idi. Lekin indi bugün şu yedi uçlandı adam zattı, mumini. Şu mumin mi? Şu üçün Allah rahim kıldı da verdi nusratını. Biz de ümmetken kut şunu yazdı. Bana bir ödeyim şunu etmiştiniz ki, Allah şu üçün hem necat bergende, fakat amalik bu sekine necat birerde digen narsanın çünmesliğimiz için islet yaptı ki, وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا شُعَيْبًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ دَيَّتِ Bizni amrimiz, ya'ni halokat kelganda Shuayb va bilan birga iymon keltirganlarga najot berdik. Ular hali 100% sara mu'minligi uchunginami? Yo'q, bi rahmatin minna deyapti. O'zimizni rahmatimiz bilan deyapti. Garchi endi 100% hamma haqli bo'lmasa ham, Alloh o'zining rahmati bilan gohida najot berar ekan. Va akhazatil ladina zalamu sayhatu Zalim bo'lganlarda esa qichqiriq tutdi. Mana bu yerda qichqiriq azobi. Buni tushuntirdik nima ekanligini. Fasbahu fi diyarihim jasimin. O'z diyorlarida shunday tinjib qoldilar. Halok bo'lib qoldilar. Shu'ara surasida esa ularni halokati haqida gapiradi yana. Fakazzabuhu fa akhadhahum azabu yawmiz zullaydi. Ular Shuaybni yolg'onga chiqarganda soya kunining, bulut kunining azobi ularni tutdi. Ya'ni bulutga o'xshagan narsalar kelgan. Mana yomg'ir keldi deb Hammalari shu yomg'ir tagida tuda bo'laylik deb tuda bo'lishganda, hammasi tuda bo'lganda shunday ustidan olov tushgan ularni deyilgan. Kislatadek narsa yog'gan. Ana shu soya kunining azobi degani. Ularda soya kunining azobi, bulut kunining azobi tutdi. Buyuk azobi deyapti. Nima uchun bulut azobi? Chunki ular o'zi shuni so'ragandi. Yuqorida oyatda aytdi-ku, "Fasqit ayna kisafan minas sama" deyishgandi. Obtish o'sha osmondan baloyingni deyishgandi. Demak, ana shu 3 xil azob, 3 xil ularda fe'li uchun tushdi. Fasbahu fi darihim jasimin kallam yaghnaw fiha. U yerda hech yashab umr guzaronlik qilmagandek bo'lib qolishdi. Alladina kazzabu shu'ayban kanu humul khosirin dedi Alloh. Ana shunday qilib shu'aybni yolg'onga chiqarganlar ular ziyon ko'ruvchi bo'ldi. Ana qavm halok bo'lgandan keyin ularni o'liklari ustida turib shu'ayb alayhissalom afsus chekib aytganlar. Alloh taolo buni xabar qiladi. Fatawalla anhum. Ulardan chetga o'tdi. Haligi shahar halok bo'lgandan keyin chetga chiqib, ularga qarab, afsus chekib, achinib aytganlar Shuayb alayhissalom. Va qala ya qavm, ey qavmim deganlar, shu joyni yana qarang. Buni aytdi-ku, payg'ambarlar asl halok qilib yuborishni istamaydi. Lekin odamzod parazit bo'lib ketsa, bu parazitlar boshqa odamlarni ham buzmasligi uchun iloji yo'q, uni halok qilmasa bo'lmaydi. Issiz deb halok qiladi, halok qilsa ham shuning uchun payg'ambarlar. Yoki duoibat qilsa ham Alloh halok qiladi. Shuning uchun ham har yam ey qavm deyishdan to'xtagan o'xshay alayhissalom. Achinish bu ey qavm deyish. Yasin surasida ham payg'ambarlarga yordam bergan kishining qissasida shuni aytdi-ku misolini. Qani edi qavmim bilsa, Robbim meni nimalar qilganligini, ular ham shu iymon keltirsa-da, shu narsalarga erishsa deb o'tirgan. Bo'lmasam odamlar uni o'ldirdi o'zi. O'sha odamlarga yaxshilikda lekin o'tiribdi bu. Va qala ya qavmi degan. Ey qavmim, laqad ablagtukum risalati robbi. Men sizlarga Robbimning risolatini yetkazgan edim. Va nasahtu lakum, sizlarga nasihat ham qilgan edim. Fa kayfa asa ala qawmin kafirin. Endi kofir qavmga qanday afsus chekay? Ya'ni nima qilay boshqa yana? Achinyaptilar-da o'shalarga qarang. Ya'ni nima qilay endi bularga? Qanday sizlarga afsus chekay endi? U kishi xatibul anbiya ekanligiga shu ham bir tasdiq. Qarang, qavm o'lib ketsa murdalarga borib ham ma'ruza qilib qo'yibdilar. To'xtaganlari yo'q. Rasul sollallohu alayhi vasallamda ham xuddi shu narsa bo'ldi mana. Badrda kofirlar o'ldi, musulmonlar o'ldirishdi 70-tasini. Ularning jasadini kushukdek qilib sudrab kelib, shunday otib-otib yuborganlarda Badrda quduqqa o'shanda ham ularni murdasi ustida turib nasihat qilganlar. Ey odamlar, topdinglarmi mana? Robbimiz va'da qilgan narsalarni haqligini. Mana biz topdik deganlar. Allohning nusrat beraman deganini berdi. Sizlar ham bordinglar, endi ko'rdinglarmi mana deb Badrda o'liklarga nasihat qilganlar. فكيف آسى على قوم كافرين qanday qilib bu kofir qavmga afsus chekay dedilar. Endi mana keyingi bahsda Shuayb alayhissalom qissasidan olinadigan foydalar debdi. Hop. 4ta foyda keltiribdi bu yerda. Birinchisi, da'vatchi kofir jamiyatdagi hamma fasodni to'g'rilar ekan. Buni biz gapirdik o'rnida. Kelib faqatgina iymonga da'vat qilmaydi.
yoki kufrdan tiyilishgagina da'vat qilmaydi, unga qo'shib jamiyatdagi hamma xunrizliklar gapirilgan da'vatda. Shoyb alayhisalom tarozidan urushda ham gapirdilar, odamlarning huquqlarini urib qolishlikni gapirdilar, moddiy huquq bo'lsin, ma'naviy huquq bo'lsin, yo'l to'sarlikni gapirdilar, moddiy yo'l to'sarlik bo'lsin, ma'naviy yo'l to'sarlik bo'lsin. Demak, da'vatchilar vazifasi payg'ambarlarga ergashgan holda. Mana sahobalarga o'xshab, faqat shu qo'ni qo'shni halol haromga botib olish emas. Yoki ba'zan takfirchilarga o'xshab, faqat tavhid, tavhid deydi, na axloqga chaqiradi, na bir odobga chaqiradi, unaqa emas. Da'vatchilar vazifasi mana shu ikki narsani jamlaydi. Tavhid va odob axloqqa chaqirish odamlarni. Xo'p, mana shu Shuayb alayhissalom yoki boshqa payg'ambarlar qissalaridan ham buni o'tdik. Uni mana bir islomiy davlat bo'lishgacha kutib o'tiravermaydi. Masalan, hali Hizb ut-Tahrir jamoatidagi ba'zi odamlarga ana shunaqa fikr bor. Hammasi demasak ham ba'zilarida. Ya'ni hamma narsani xalifalikka bog'lab qo'ygan. Xalifalik bo'lsa, o'shanday qilamiz keyin. Xalifalik bo'lsa, ungacha qarab o'tiraveradi. Hech narsa qilmaydi. Bunaqa bo'lmaydi, deyapman. Uni bir islomiy davlat tiklaguncha, xalifalik tiklaguncha qarab o'tiraveradi. Jamiyatdagi fasodni kirishib isloq qilib ketiladi. Payg'ambarlar va da'vatchilar vazifasi shu. Ikkinchisi, da'vatni qarshisida har doim kattakonlar turib olib, da'vatchilarni yomonotlik qilish, ularda tahdid qilish, xalqni ulardan umidsizlantirishga harakat qilar ekan. Da'vatchilar buni yaxshi tushunib, shuni iloji boricha oldini olishga harakat qilish kerak, o'zlaridan shubhalar aytish kerak ekan. Aytdi-ku, endi gapiraveradi odamlar, payg'ambarlar ham gapirganda o'tiravermaydi. Majnun desa, men payg'ambar chiqib, men majnun emasman dedi. Sehrgar desa, men sehrgar emasman men dedi. Mana Shuayb alayhissalom, hasini qavming himoya qilib o'tiribdi desa, yo'q, men qavmim himoya qilib o'tirganim, Alloh himoya qilyapti dedi. Bugun kunda shuni gapirish kerak edi. Ha, bu yevrey odam bu, masonli odamlar deydi masalan. Ha, kofirlar o'zini orqasidan push-pushlab turibdi deydi. Qanaqadir kuchlar turibdi uning orqasida deydi. Yoki Amerika turibdi orqasida masalan deydi. Ana shunda chiqib da'vatchi odam Shuayb alayhissalomga ergashib, tushuntirib berish kerak. Bu o'zini oqlashligi uchun emas. U kishi ko'targan narsani bechora odam avom xalq, ha, rostdan shu bilan orqasida kofirlar turibdi-kanda deb da'vatidan yuz o'girib olmasligi uchun. Tushuntirib berish kerak. Misollar bilan tushuntirib berish kerak. Sizlarga nima? Butun dunyoni boshqarib turgan masalan Amerikami yoki yuriylarmi? O'shalar qilmasa ish qilmaydi deganimi nima? Aynan shuni aytdilar-ku Shuayb alayhissalom. Nima sizlarga qavmim meni Allohdan aziz bo'lib qoldimi? Butun dunyoni suyab turgan o'sha qavmimmi nima meni dedilar. Hozir ham odamlar shunaqa fikrlaydi-da. O'sha g'arb deydi, yuriylar, masonlar deydi, hamma narsani qilayotgan go'yo o'shalar. Odamga tushuntirib berish kerakki, agar ular uni suyanchiqib turgan bo'lganda, ularda chiqib biz nimaga yomonlaymiz har darsda masalan? Yuriyning odami bo'lsak, masonning odami bo'lsak masalan. Nimaga har doim ular yomonlanadi? Agar kofir odam bo'lsa, nimaga har doim kofirlar yomonlanadi? Buni tushuntirib berish kerak. Har doim da'vat qarshisida kattalar ana shunaqa shubhalarni tarqatgan. Odamlar da'vatchilarga ergashmasligi uchun. Tahdid qilgan, toshbo'ron qilib o'ldiraman deb, quvib chiqaraman degan, da'vatchi bo'lsa tavakkul qilish kerak, Allohga tavakkalna deganlar mana. Shuayb alayhissalom. Keyingisi, isloh qudrat miqdoricha bo'laverish kerak. 100%ga 100 tuzata olmasa, bo'lmasgan deb tashlab qo'ymaslik kerak. Shuayb alayhissalom qissasidan shuni oldik. Masalan, Shuayb alayhissalom aytdilarki, "In uridu illal isloh mastata." Men qodir bo'lganimcha islohni istayman. Baribir 100%ga 100 to'g'ri bo'lmaydi deb tashlab qo'ymaslik kerak yoki uni o'sha paysalga solmaslik kerak. Boricha isloh qilib ketilaveradi. Ozgina-ozginadan bo'lsa ham jamiyatda ya'ni. Hozir unday qilganim bilan bu qora ertaga baribir deb qarab o'tiraveradi. Bu saroy millatlarida bor ishkal bu. Hozir sen jihod qilganing bilan deydi masalan. Ertaga Amerika kelatibdi, yadro bomba tashlab oladi, hamma yo'q bo'lib ketasan deydi. O'tirish kerakmi shunga endi? Qodir bo'lgancha isloh qilib ketilaveradi jamiyatda. Urush bilan bo'lsa urush bilan, da'vat bilan bo'lsa da'vat bilan. U yerdagi baribir yo'q qoladi seni deb mutlaq yig'ishtirib qo'yilmaydi jamiyat o'sha fasodga botib ketishligiga qo'yib berib. Ana shu narsani tushunish kerak. In urid ila isloh mastato. Qodir bo'lgancha isloh qilishni istayman deganlar. Bu tavfiq Allohdan keyin. Qanchasiga qodir bo'linadi yoki bo'linmaydi. Umma tavfiqi illa billah degan. Tavfiq esa Allohdan. Ya'ni nimalarga erishamiz u, nimalarga erishmaymiz, isloh qilaman deb Alloh biladi endi. Allohga tavakkal qilinadi, boshlanadi ish deyapti. Alayhi tavakkaltu va ilayhi unib deganlar. Allohgagina tavakkal qilaman va unga qaytaman. Ya'ni madad so'rayman, yordam undan yalinib yolvorib ish qilaman degan. Keyin da'vatchi shubhadan uzoq bo'lishligi haqida gapiribdilar 4-chi bahsda. Yuqorida aytganimizdek, o'zini sehrgar, qavmini himoyasida o'tiribdi,
kofirlar yordam berib turibdi degan narsalar, shubhalar qo'zg'atilsa da'vatchini atrofida, bu shubhalardan uzoqlashish kerak, ya'ni o'zini u artish kerak bu shubhalarni o'zidan. Va yana o'zini fe'lida shubhalik ishlardan tiyilish kerak. Oddiy bir muboh narsalar ham hammasini da'vatchi qilaverishlik yaramaydi masalan. Chunki odamlarning oldida muruvvati tushib, odamlar uni da'vatidan to'silishligiga sabab bo'lib qoladi. Masalan, odamlar qo'ldagi narsalarga tama qilmaslik, yordam so'ramaslik odamlardan. Hamma payg'ambarlar qissasida o'tyapmiz-ku. Va ma as'alukum alayhi min ajr. Nima uchun birinchi kelib qilinayotgan da'vat shu bo'lardi doimo. Sizlardan men haq so'rayotganim yo'q deb. Toki odamlarda shubha tug'ilmasinki, bular shu o'zi mansab istaydi bular. Obro' istaydi, pul istaydi bular. Jamiyatda o'zi bir ish qilishlikka qodir bo'lmaganidan endi da'vatchi bo'lgan degan narsa chiqmasligi kerak da'vatchi haqida. Ana shu uchun hamma payg'ambarlar kelib birinchi o'rinda shunaqa dedi. Men ajr haq so'rayotganim yo'q bunga dedi. Alloh beradi haqqimni deb da'vat qilishardi. Ana shunaqangi oddiy bir muh narsalar ham uni haqida ayb bo'lib qoladi. Bugun ko'ryapmizmi mana sayyoralarning ahvolini. Shu narsalarni bechora tushunmagandan mutakabbirlik qilib tushungisi ham kelmaydi. Ha, olimlarga cho'ntagiga pul qistirish, tugunchaga pul qistirib berish yaxshi bu ish deyapti. U shayxlardan o'zi o'rgangan-da shuni. Biz yurtda endi shu odat bo'lib qolgan. Tugunchaga 500 dollar, 600 dollar qistirib yuborilmadi. Bo'lmasam uyat bo'ladi. Agar choponlarni ko'ylagiga, cho'ntagiga pul qistirib yuborilmadi, bo'lmasam uyat bo'ladi. Davraga kelib ma'ruza qilsa pul qistirmasa, odat bo'lib qolgan. Ana shu uchun uyalmang endi bu ham chiqib masalan so'rayapti pul odamlardan. So'ramasa ham yaxshi bu deyapti. Men ham juda pul qistirishdi bir joyga borsam deyapti. Hamma ustidan kulib yotdi endi qarang. Ko'ryapsizmi o'zini o'zi yerga tiqqanini johilligidan, ahmoqligidan. Bu da'vatchilar ham mana haqman degan da'vatchilar mana shuni qilmaslik kerak deyapmiz o'shuning uchun ham. Bu aniq narsa, tajribadan o'tgan narsa. Qadimda payg'ambarlar shuning uchun ham birinchi o'rinda shuni aytganki, voy odamlar, men haq istab chiqqanim yo'q da'vatga. Ana shu shubhani artib olish kerak o'zidan da'vatga chiqqan odam. Aks holda yomon bo'ladi, shamanda bo'ladi. Xo'p. Keyin yana o'kishayaptilar. Men sizlarga qaytarayotgan narsalarga o'zim teskari bo'lib, o'zim birinchi o'rinda shuni ziddini qilishni istamayman dedilar. Ya'ni nima narsalarga buyursam o'zim qilishni istayman. Demak, da'vatchi shunday bo'lishi kerak. Chiqib katta gapirish emas da'vat qilish masalan. Shuni tushunaylik biz. Baqirish emas chiqib masalan da'vat qilish. Odam o'zi birinchi o'rinda qilishi kerak amalni. Keyin baqirish kerak. Aks holda odamlar kuladi ustidan. Baqirishini qara, o'zini qara deydi. Xo'p, demak mana shunaqa shubhalardan uzoqlashish kerak. Deb keyin yana shu mavzuni gapiribdilar. Ala da'i an yabta'ida an shubhat. Ya'ni birinchisi Shoyb alayhissalom shubhalarni o'zidan artganligi desak, ikkinchisi keyin kishiga ergashib buni da'vatchilar ham o'zidan shunaqangi din dushmanlari foydalanishi mumkin bo'lgan shubhalarni artish kerak dedik ya'ni. Ular hech qachon shuning uchun ham ruxsat deb turib bir narsalarga amal qilavermasligi kerak. Shariatda ruxsat deb turib. Unga ruxsat bo'lmaydi u. Aytdik-ku, senga ruxsati yo'q degan haligi mavzuda. Avom xalqqa ruxsat bo'lgan narsa mullaga, domlaga yoki peshvoga, da'vatchiga, olimga ruxsat bo'lmasligi mumkin. Chunki u peshvo. Ular azimatda olish kerak, odamlarga o'rnak bo'lish uchun, ya'ni qat'iy hukmlarga amal qilish kerak. Ruxsat duhanasan qilib ketavermaydi. Toki o'sha shubha o'rindan uzoqlashish kerak, ya'ni. Xo'p, Alloh xolam mana shu da Shoyb alayhissalom qissasini Alloh qodir qilgancha gapirdik. Albatta bu mavzuda hamma oyatlar, hamma hadislar to'liq keltirilmadi. Asosiy ibratlarga e'tibor qaratilindi. Keyingi mavzu inshaalloh Yusuf alayhissalomning qissasi ekan, bu yangi bahs. Mana shu yerda to'xtaymiz, vallohu a'lam.